Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari va kuzatuvchilari. Siz Avon Us kanalini tomosha qilmoqdasiz. Men ko'rib turganingizdek, bugun yana sizlarga tovar dunyo haqida ma'lumot bermoqchiman. 12 va 13 dekabr kunlari agar zakazingiz 2200 rubli bo'lsa, 30 rublga mana shu ekrandagi ko'rgan tovarlaringizdan xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkin. Ya'ni 30 rubldan boshlanadi. Bu yerda har xil 70 rublik ham bor. Xohlaganingizni zakazingizga qo'shib zakaz qilib olishingiz mumkin. Hamma представителлар zakaz qilsa bo'ladi, ya'ni легкий старт va легкий стартga ishtirok etmaydiganlar ham zakaz qilsa bo'ladi. Biz bilan bog'lanish uchun shu video tagidagi ssilka orqali bog'lanishingiz mumkin.